bilinchilarim o'xshamayapti va ko'p vaqtimni oladi deyishadi. Men hozirlarga har doim o'zim tayyorlaydigan ishonchli va bittada o'xshab chiqadigan tez tayyor bo'ladigan birinchi retseptim bilan bo'lishaman. 2 dona tuxumni olib chaqib, ozgina tuz va 1 choy qoshiq shakar bilan yaxshilab aralashtiramiz. O'zingizga qulay bo'lgan idishda sut va qaynab turgan issiq suv solamiz. Va yana o'sha idishda to'la un solamiz. Eng muhimi mana shu 3 ta masalliq hammasi bir xil idishda solinishi kerak va 4 osh qoshiq yog' solamiz. Aynan shunaqa quyuq va suyuqlikda massa hosil bo'lishi kerak. Oldindan qizdirib qo'yilgan tavaga bir xil cho'mchida o'lchab massani solsanglar, shunaqa teshikchalari ko'p bo'lib, chiroyli birinchi hosil bo'ladi. Agar sizlarga shu retsept videoim yoqqan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan tashqari boshqa retseptlarim bilan ham bo'lishaman.